kes bo'lgan do'stim menga deb xizmatga. Hammasi chaqirtirdim-ku men senga. Nimaga? Bugun ko'rishib gaplashib olaylik deyapti, balki hammasi zo'r bo'lar. Yur, bu xonada qorin to'g'lab chiqamiz. Men bitta o'zim kiraman. Men qolib ketaveraman. Nima qilasan boshqa? Dadasi meni chaqiring, kim bo'lding-man? Bor bo'lmasa. Bu kichkina qizni sevadimi-man? O'zing gaplashib chiqasan. Ha, unda qara gaplarni yaxshilab eshitdi. Xullas kirim kelmayaptiman. Yechindimsan, kirishing kerak. Menga qara. Bilovchiman dema. Nima deyish kishi? A businessman to'g'ri, businessman. Bo'ldim. Qistoqaringdan keyin mosib bilib oladi. Keyin men gapirayotganimda gapni bo'lib chiqasan, o'g'ri. Bo'lore diyo qilaqlayni qilma. Mana tinga zarba berib chiqarib yuboradi. Shundaymi? Davay mujik. Iloy qizini bizga bersin. Ikkimiz seversin. Men gapni. Yur, uyga ketamiz. Tushunmadim. Nima dedingiz? Ketaylik uyga yumshoq. Gapir. Nima dedi? Ketaylik uyga. Gapir. Yetimga beradigan qizlar yo'q ekan. Yoshing alam qaritdi. Ko'z yoshing yolg'izlik.